Domla shu Chig'atoy tili tarixi o'zi qaysi asrlarga borib taqaladi? Uni kelib chiqishi juda murakkab narsa. Unga xom ashyolar kerak, ashyoviy dalillar kerak. Masalan, qachon tilimiz qachon paydo bo'ldi? Chig'atoy tili yoki boshqacha aytganda eski o'zbek tili eski o'zbek tilining tarixi haqida turli xil qarashlar bor. Yevropa olimlariniki, o'zbek olimlari, rus olimlariniki bir-biridan farq qiladi. Buni birinchi marta Yevropaga Hermann Vanberi tarqatgan. Undan oldin ham bilgan o'sha German Hamberi aytib o'tadi. Yevropaliklarga deydi, ancha oldin borib tarqaldi bu nom deydi. Chig'atoy tili degan deydi. Shuning uchun buni uzoqla nimaga borib taqalash mumkin bu nom, ya'ni bizning o'zbek eski o'zbek tiliga atalishi bizning olimlarimiz, rus olimlarini aytishicha bu 15-14 asrdan. Men ham shu fikrga qo'shilaman. 14-15. Endi ba'zilar buni masalan o'sha Hermann Vanberi 12 asr deb boshlaydi. Endi juda oldinga olib borib qo'yadi kishi. Lekin yoki boshqa olimlar bor. Mana rus olimi bor Samoylovich. Juda kuchli turkolog bo'lgan. Shu kishi aytadiki, 15-20 deydi. O'shaniki juda haqiqatga yaqin. Bizniki ham 14-asrdan 20-asrgacha deydi o'zbek olimlari ham. Bu ham to'g'ri. Mana shu ikkita fikrga asoslangan holda, demak, Chig'atoy tili yoki eski o'zbek tili ana shu davrdan boshlangan. Ana shu davrda paydo bo'lgan. Endi ma'lumki, Chig'atoy atamasi Chingizxonning o'g'li Chig'atoyning ismi bilan bog'liq, shunday emasmi? Ha, Chig'atoy tili atamasi bu Chingizxonning ikkinchi o'g'li Chig'atoy nomi bilan bog'liq. O'shani nomidan kelib chiqqan. Chingizxon o'limi oldidan katta imperiyasini o'g'illariga taqsimlab beradi. Chig'atoyga mana shu Mavora-un-Nahr tegadi. Katta territoriya shunga qoladi va o'shani keyin odamlar shu yerda yashayotgan mo'g'ullarni o'zi ham bizning bobolarimiz ham Chig'atoy ulusi deb atay boshlaydi. Endi Chig'atoy ulusi, Chig'atoy xalqi. Endi o'sha xalqning tilini Chig'atoy tili deb nomlanadi. O'shandan beri bizda Chig'atoy tili deb davom etib ketadi. 20-chi yillarda ana shu Chig'atoy tili xalqi degan juda ko'p tarqalgan edi 20-chi yillarda. Mana shu 20-chi asrning 20-chi yillarida. Bilasiz, o'sha vaqtda bizga o'zbek adabiy tiliga qaysi sheva asos bo'lish kerak degan, umuman o'zbek adabiy tili haqida juda katta tortishuvlar bo'lgan edi. Ana shu tortishuvlarda masalan Fitrat o'sha Chig'atoy tilini asos qilib olamiz. Chunki hozirgi o'zbek adabiy tili Chig'atoy tilining davomidir deydi. Lekin ba'zilar, masalan, Boybolat degan shaxs aytadi, yo'q deydi. Chig'atoy tili deydi, butunlay boshqa arab fors tiliga bosilib ketgan edi u til deydi. Juda ko'p edi unda deydi. Bizni hozirgi o'zbek adabiy tilini asosi bo'la olmaydi. Chig'atoyizm bu panturkizm deydi. Qarang, o'shadagi kurashlarga. Shuning uchun undan voz kechadi, bizning tilimizga aloqasi yo'q deydi. Vaholanki eski o'zbek tili Chig'atoy tili. Bizning hozirgi o'zbek adabiyotimiz shuning davomi. Shu Navoiy tili deymiz, eski o'zbek tili deymiz. Bu qaysi lahjaga asoslangan? Eski o'zbek adabiy tilining qaysi lahjaga asoslanganligi haqida turli fikrlar bor. Bizning olimlarimiz, umuman olganda dunyo turkologlari orasida bir yakdillik yo'q. Turli xil olimlarimiz turlicha fikr bildiradilar. Lekin isbot yo'q. Masalan, Bobur o'zining Boburnoma asarida Navoiyning tili deydi, Andijon tili bilan birday deydi. Endi hozir shuni juda ko'p turkologlar tortishadi. Ba'zilar aytadi, haqiqatan Navoiyni deydi, tiliga deydi, Navoiy tiliga Andijon shevasi asos bo'lgan deydi. Uni isbotlash kerak. Uni hech kim isbotlagani yo'q. Chunki o'sha Navoiy davridagi Andijon shevasi bilan hozirgi Andijon shevasini katta farq bor. Farq qiladi. Uni isbotlay olmagan. Endi nega bunday degan Bobur? Uni hozircha har kimni har xil fikrlari bor.
Mening fikrimcha bu yerda balkim Bobur haligi faxr iftixor nuqtai nazardan o'ziga tortish uchun o'ziga yaqinlashtirish uchun balki shunday degandir. Har qalay. Lekin bilasiz, Navoiyda juda ko'p haqiqatan ham forscha, arabcha so'zlar ko'p. Lekin Andijon shahrida unday emas-ku. Agar faqat Andijonni shu shevasini o'zbekcha qatlamini, leksikasini o'zbekcha qatlamini va Navoiyni o'zbekcha qatlamini olib qarasak ham baribir ham uncha mos kelmaydi. Shuning uchun hozircha bu masala muallaq turibdi. Buni balkim kelajakda isbotlash mumkindir. Biz chunki o'zbek tilining barcha shevalari hali to'liq o'rganmagan. O'rganilmagan. Balkim kelajakda biz agar imkoniyatlar topsak, hamma shevalarimizni dunyodagi shevalarimizni yaxshilab o'rgansak, balki bu savolga ijobiy javob topa bilishimiz mumkin. Navoiyning o'zi bu tilni qanday atagan? Navoiyning o'zida bu til haqida ko'p. Navoiyda o'sha Chig'atoy tilini, ya'ni o'z tilini bir 10 ga yaqin atama bilan ataydi. U yerdan masalan turkcha, turkiy, turk tili, turk alfozi, turk lafzi yana Chig'atoy, ya'ni Chig'atoy lafzi terminini ishlatadi. Bir marta ishlatadi. Bir joyda bor, mezono lafzonda bor. Chig'atoy lafzi bila qalam raqam urdim deydi. Chig'atoy lafzi bila raqam urdim, ya'ni Chig'atoy tili bilan yozdim asarlarim deydi. Mana shunday deydi. Shuning uchun o'sha davrda mana shu termin o'zi kam ishlatilgan. 15-16-chi yo termin ishlatilgan, lekin yozuvchi shoirlar, adiblar tomonidan deyarli ishlatilmagan. Bitta Navoiyda bir joyda bor. Ana shu ham juda qiziqarli narsa. Navoiy ko'pincha o'z tilini turkcha, turk tili deydi. Ya'ni hozir endi bizda bu ham juda tortishuvli masala hozir. Turkologlar tomonidan, masalan, bizda shuni boshqacha qabul qilamiz. Turkiyada boshqacha qabul qiladi. Turkiyada aytadiki, Navoiy turkiy deganda, turkcha deganda deydi, O'rta Osiyodagi barcha turk tillarini nazarda tutgan deydi. Masalan, bizning olimlarimiz, bizning Navoiy shunoslarimiz bunga qo'shilmaydi. Shaxsan men ham qo'shila olmayman. Masalan, O'rta Osiyodagi masalan turkiy xalqlar ko'p-ku masalan. Qoraqalpoqlar bor, qozoqlar bor, boshqalar bor. Qozoq tili, qoraqalpoq tili Navoiy tilidan juda uzoqki, masalan. Yoki turkman tili uzoqku. Shuning uchun Navoiyni turkiy deganda, turkcha deganda eski asosan eski o'zbek tili va uyg'ur tilini nazarda tutgan desak, haqiqatga yaqin bo'ladi. Chunki hali Navoiy davrida Uyg'ur tili bilan o'zbek tili butunlay ajralib ketmagan edi. Uyg'ur tili bilan o'zbek tili o'sha Navoiy davridan keyin Abulg'oziyxon davrida ajraldi. Ya'ni bu 16-asrlar. Ana shu davrda ikki til bo'lib ketdi. Navoiy davrida esa bitta turkiy tili edi, turkcha edi. Mana masalan Qutot Qubilik bor, Hibbatul Haqoiq, Yakumosa Mahmud Qoshqariyning devon lug'at turki bor. Ular barcha turkiy xalqlarga tegishli. Shu Chig'atoy tilining davomi hisoblangan hozirgi o'zbek adabiy tili qanday o'zgarishlarga yuz tutgan? Bu yerda albatta katta o'zgarishlarga yuz tutdi. Qadimgi haligi faylasuflar aytganda, masalan, Pol Lafarg degan olim, yevropalik olim aytganki, qayerda deydi shu haligi inqiloblar bo'lsa, jamiyatda katta o'zgarishlar bo'lsa deydi, til deydi o'zgaradi deydi, tez o'zgaradi deydi. Shuning uchun bizda bilasiz, tariximizda inqiloblar bo'ldi. Biz masalan o'lkamizni boshqalar tomonidan
bosib olindi. Ana shundan keyin bizning ularning tili bizga ta'sir qila boshladi. Masalan, bizni tilimiz mayli o'sha arablarning bosib olgandan keyin arab tili ko'p kirib keldi arab tilidan. Fors tilidan juda ko'p kirib keldi. Chunki arab tili bilasiz, din Qur'on tili bo'lgani uchun, fors tili shariat tili bo'lgani uchun shoirlarimiz o'zi ham ko'p yozdi-da, fors tilida yozdi ko'plari. Masalan, Navoiyda 240 ga yaqin masalan shoir bo'lsa, millati turk, o'zbek. Lekin o'zlari shularning ichidan bor yo'g'i bir 20 ga yaqini turkcha, o'zbekcha yozdi. Ana shunday davrda fors tilidan juda ko'p so'zlar qabul qilindi o'zbek tiliga. Demak, o'sha davrda leksik jihatdan olib qaraganda Chig'atoy tili, eski o'zbek tili hozirgi bizning adabiy tilimizdan shu leksik tarkibi jihatdan farqlar bor. Ancha farqlar bor. Ularda o'sha davrda forscha, arabcha unsurlar ko'p edi. Hozir esa o'zingizga ma'lumki, ruscha so'zlar ko'p. Chunki ruslar Rossiya qo'l ostida bo'lgan o'lkalarning hammasida ruslashtirildi, tili ruslashtirildi, ruscha so'zlarga ishlatildi majburiy albatta, majburiy. Shuning uchun eski arabcha so'zlar, forscha so'zlar chiqarib tashladi. O'rniga ruscha so'zlar kiritildi. Hozirgi o'zbek adabiy tilini nimasi ahvoli xuddi shunday. Demak, leksik jihatdan farq qiladi. Endi grammatik jihatdan ham farq qiladi. Grammatik jihatdan o'sha davrdagi juda ba'zi qo'shimchalar bizni davrimizga kelib deyarli qo'llanishdan chiqdi. Ishlatilmaydigan bo'ldi. Masalan, mish bu o'g'uz tillaridan olingan. O'g'uz tillarini bilasiz, turk, Ozarbayjon, turkman tili masalan. Ana shulardan olingan mish. Navoiydan bormisham, kelmisham, mana shunday. Xuddi hozir Ozarbayjonga bormisham, kelmisham deydi. Xuddi o'shanda nima mishmishlar ko'p, Navoiyda ham ko'p. Undan keyin o'sha aytganimizdek, leksikada ham masalan juda leksik o'g'uzcha leksik so'zlar ko'p. Masalan, ev. Ev uy ham bor, uy. O'zi uy deganda, ev degani. Hozirgi turk tilida ev deydi uyni. O'sha ev ham bor, uy ham bor Navoiyda, ikkovi ham ko'p ishlatiladi. Ko'ryapsizmi? Mana shunaqa so'zlar. Bu mening hisob kitobimga ko'ra 218 ta so'z bor. O'g'uz tillaridan kirib kelgan so'zlar. Mana Navoiyda o'yla bo'yla ko'p ishlatiladi. Eyla beyla. Bu turkmanchadan eyla beyla. Turk tilida bo'yla o'yla masalan. Bunaqa so'zlar demak 218 ta so'z bor. Mana bu endi leksik jihatdan, grammatik jihatdan boyagi mish yana haligi masalan hozirgi bizdagi qo'shimchalar u davrda yo'q. U davrda maqta, hozir maqta, hozirgi zamon davom fe'li juda ko'p ishlatiladi. U davrda juda kam ishlatilgan. Navoiy tilida ayniqsa juda kam ishlatilgan. Mana ko'ryapsizmi, nimalar kam. Undan keyin hozirgi tilimizda qo'shimchalar juda ko'payib ketdi. Albatta, ba'zilari o'zimizni o'zbek tili zaminida paydo bo'lgan qo'shimchalar ham bor. Ular ham ko'p. Arabcha albatta qo'shimchalar. Mana vi, i, vilar. Navoiyda ham bor, bizda ham bor. Bizda ayniqsa keyingi paytlar kuchaydi bu. Kuchayib ketdi. Afsuski, shuni o'rniga boshqa o'zimizdan topishimiz kerak edi. O'zimizdan. Masalan, dunyoviy, hozir dunyoviy deymiz. Fanga oid narsani fanni ham deydi. Kam ishlatildi, lekin fanni deydi adabiy tilimizda. Fanga oid. Masalan, juda ko'p bu har qadamda. Ana shularga biz haligi qilsak, turk tilida sal kelimasi var. Masalan, dini deymiz, ular din sal deydi. O'zini nimasidan turk tilidan axtarib topgan. Biz ham shunday qilishimiz kerak edi. Bundan keyin shunday qilishimiz kerak, topishimiz kerak. Chunki tilimiz borgan sayin ifloslanib ketyapti. Mana hozir rus tili yetmaganda Yevropa tillaridan olinyapti, ingliz tilidan ko'p olishyapti. Aynan bitta yangi narsa bo'lsa, o'ylab turish yo'q, darrov olishadi shuni. Uni o'rniga biz o'ylashimiz kerak, topishimiz kerak, o'zimiz shevalardan izlashimiz kerak. Abdulla Avloniy aytadi, biz deydi, xalqdan olishimiz kerak deydi. O'sha jadidlar aytadi, agar deydi, xalqdan, shevalardan topilmasa,
eski o'zbek tilidan chig'atoychadan topishimiz kerak deydi. Qarang, juda yaxshi fikrlar bor. Shuning uchun demak olishimiz kerak. Endi sizni savolingizga yana demak hozirgi bizni o'zbek tilimiz fonetik jihatdan ham o'zgargan. Fonetik jihatdan mana bu yer juda ahamiyatli va achinarli. Sababi Navoiy tilida 9 ta unli bor. 9 ta unli tovush bor. Endi ana shu 9 ta demak bir Navoiy emas, eski o'zbek tilining hammasida, hamma shoirlarda qarasangiz 9 ta unli. Endi hozir bizda 1934-yili qabul qilingan 2-chi alifbomizda 6 taga tushirildi. 6 ta deyildi. 29-yil 9 ta unlilik alifbo qabul qildik. Bu zo'r ideal alifbo edi. 29-yil, ya'ni mukammal alifbo edi o'sha. Afsuski o'sha paytda bilasiz, ruslar bizni oramizda, olimlarimiz orasida ruslar olimlari gegemon edi, bosh rolni o'ynar edi ular. Mana masalan, Polivanov degan bor. Polivanov o'z haqiqatdan juda kuchli olim, katta olim. Bizni qishloqlarga borib, eshak minib yurib, shevalarimizni yiqqan olim. Lekin uning mana shu salbiy rol o'ynaganini ham tan olishimiz kerak. Ünlüler mana bizde juft ünlüler var. Bizde singermanizm var. Hazır yok deydi lekin. Qarang, hazır Özbeklerde yokmuş. Hazır ham var. Navoiyda ham singermanizm var. Yani birinci boğunda agar yumuşak ünlü kelsa keyin ham yumuşak bo'ladi. Birinci boğunda qattiq bo'lsa keyin ham qattiq bo'ladi da. Masalan, o'sha ko'zim deymiz-a. Ko'zim. Birinchida ko'zda qarang, yumuşak aytilyaptimi? Ö var, ö ko'z. İkincide hem ö var, ö, közüm, ü var ikincide, közüm var. İki hem bu numada yumuşak katlılık boyunca masa şey yaptı. Endi bu leblengellik, leblenmegellik boyunca hem masa şey yaptı. Közde ö, leblengen karan, leblerimiz çok şey yaptı. Kö, ö, ikinci uda hem o şenge mas ravışta leblengen ünlü kele yaptı. Ana shu Navoiyda xuddi shunday. Endi hozirgi o'zbek tilida yo'q deydi. Polivanov aytadi, bunday emas deydi. Ya'ni buzilgan o'zbek shevalarini asos qilib olgan. Ko'ryapsizmi? Bayagi savolingizga qaysi sheva asos bo'lgan deyilgan? O'sha sheva nimaga bu notaliga to'g'ri kelmaydi. Bizda buzilgan sheva hamma turkiy tillarda singermanizm bor deyiladi. Yumshoq qattiqlik yana. Juft unlilar bor deyiladi. A bizda yo'qmiş. Qarang. Navoiyda bor a, e bor. A bor, aka degandagi. U bor, i bor. U bor, u bor. O bor, ö bor. Mana 8 ta unli bo'ldi. Yana e bilan 9 ta unli Navoiyda. Ko'ryapsizmi? Hamma o'sha Chig'atoy shoirlarining hammasida shunaqa. Endi bizda hozir yo'qmiş 6 tamiz. Biz hali ham o'sha nimani Polivanovni fikr bilan yashayapmiz. O'shandan voz kecha olmayapmiz. Men 1-2-3 marta chiqdim bu haqda. Shunga o'taylik, qabul qilaylik. Hozir 9 ta emas, 10 ta bo'ldi. O tovushi ham mustaqil fonema bo'ldi. O tovush mustaqil bo'ldi hozir. O bor. A bilan A'dan endi farq qilyapti. 10 ta bo'ldi hozir. Ana shularni biz hozir xabaringiz bor, yangi alifbo loyihasi muhokama qilindi, hozir ham muhokama qilinmoqda. Kech emas. Hozir o'sha 10 ta unli tovushni qabul qilishimiz kerakki, bizda hozirgacha aytamiz, hozir ham aytib kelinadi. Navoiy o'zbek adabiy tilining asoschisi deydi. Agar Navoiy o'zbek tilining asoschisi bo'lsa, Navoiyda qancha unli bo'lsa, bizda ham o'shancha bo'lishi kerak. Ana shuning uchun ham bizda o'sha ünlilerini tiklashimiz kerak. Yana qaytaraman 40-39 ta turkiy xalq bor, turkiy til bor. Ana shu 39 ta turkiy tilni hammasida singermanizm bor. Eng kamida 8 ta ünli bor, qarang. Eng kamida. Eng ko'pida tofalar tili degan til bor, turkiy til bor. 27 ta ünli bor. Tuva tili bor, tuva tili 24 ta ünlü tavuş bor.
ünlü ünlü harf var. Endi o'shalarda 24 ta qarang ünlü var. A bizda undosh tovushlarimiz 24 ta. Ko'ryapsizmi? Umuman barcha yirik turkologlar, yirik dunyo tilshunoslari tomonidan shu narsa e'tirof etiladiki, boshqa Yevropa tillarida, arab tilida asosiy rolni deydi. Ünlülər emas, undaşlar oynayıb deydi. Məsələn, ingilis dilində ham, rus dilində ham, arab dilində ham. A, türki dillərdə deydi, əsasən rolunu deydi, ünlülər oynayırdı. Yəni hakim unsur bu ünlülər deydi. Bu doğru, həqiqətən ham şunday. Bizdə ünlülər çox olış kerak. Hazırki halat doğru emas. Afg'oniston o'zbek tiliga bilasizmi, hali yaxshi o'rganilmagan. Yaxshi o'rganilmagan. Afg'onistonni o'rganib, bundan bir 30-40 yil avval bir o'rganib boshlandi. Keyin bilasiz, u yerda urush boshlanib ketdi. Natijada to'xtab qoldi. Biznikilar ham hali qildi. Bir yigit bor edi, Abdullayev degan, bordi, u yerda tarjimon bo'lib bordi. Maxsus borgani yo'q. U ham shunchaki yuzaki, men o'sha o'zi yashayotgan shahardan bir aliga qildida material to'plab dissertatsiya yoqladi, lekin u juda chuqur emas. Hali uncha chuqur emas. U yerni, Afg'onistonni, o'sha nima shevalarini biz hammasini o'rganishimiz kerak. Hamma bu yerdan ilmiy ekspeditsiyalar uyushtirilishi kerak bu yerga. Va ularni o'zlari ham mana O'zbekistondan o'qib ketyapti. Turkiyadan o'qib kelyapti ular Afg'onistonga. O'shalarni o'zi ham shug'ullanish kerak. Shevasini hammasi yozib olish kerak. Tezlikda. O'zbek adabiy tili, boshqacha nom bilan aytganda Chig'atoy tili dunyoda eng boy turkiy tillardan biridir. Yoki eng boy turkiy til desak ham bo'ladi. Bizning turkiy xalqlar tarixida eng boy til Chig'atoy tili. Bu mening fikrim emas, bu juda ko'pchilikning fikri. Turk olimlari, hatto o'sha fitratning ham fikri shu. Chunki juda katta adabiyot yaratilgan bunda. Juda ko'plab asarlar yaratilgan va Navoiy bor bu yerda. Navoiyning nomi bor. Shuning uchun o'sha Navoiy tirikligida yo'q. Turk olimlari Navoiyga nazaralar bag'ishlagan. Turk tili, Chig'atoy tilida asarlar yozgan, she'rlar yozgan. Qarang, shu darajada kuchli bo'lgan. Shuning uchun biz Chig'atoy tilini, ya'ni eski o'zbek tilini chuqur o'rganaylik. Hali bizda chuqur o'rganilgani yo'q. Bu tilning hali to'liq mukammal lug'ati chiqqani yo'q. Buni chiqarishimiz kerak. Xo'p, undan keyin mana shu universitetlarda, bizning universitetlarda, balkim chet el universitetlarida ham qiziquvchilarni albatta mana shu tilga o'rgataylik. Bizni dars soatlarini O'zbekistonda ko'paytirilishi kerak Chig'atoy tili haqida. Shuning uchun qisqa qilib aytganda, Chig'atoy tilini o'rganaylik. Ko'proq yanada o'rganaylik. O'zbekistondan adabiyotshunos olim Berdaq Yusuf bilan Gulsevar Zamon suhbati edi. Bugungi meros dasturimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturimizgacha xayr, omon qolinglar. Sarvari Sultan
مهوشی Yeah.